Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari va bu videoni birinchi marta ko'rib turgan tomoshabinlar. Sizlar bilan bugundan ingliz tili kursimizni, ya'ni alfabetdan boshlab o'rganishni boshladik. Agar hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolaman. Biz hozir esa boshladik. Ingliz tilida 26 harfdan iborat. Bularning birinchisi A. E, asosan A yoki E holatda o'qiladi. Misol uchun abridge, abridge qisqartirish, ya'ni so'zlarni qisqartirish. B, B, B deb o'qiladi asosan. Borrow, borrow qarz, qarz olish. Keyingi harfimiz C, C. Misol uchun cage, cage qafas, qafas. Keyingi harfimiz D, D. Daily, daily ya'ni kundalik. Shu kun tartibimiz. Keyingi harfimiz i, i, egg, egg, tuxum, tuxum. Keyingi harfimiz f, f, fly, fly, uchmoq. G, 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 group. Bu hal asosan g holatda ham, j holatda ham o'qiladi. Group, gruppa. H, h. Bu ham h ham h holatda o'qiladi. Misol uchun house, house ot. Keyingi harfimiz i, i. So'zlarni o'rtasida kelsa i, agar o'zi yakka holatda kelsa i holatda o'qiladi. Misol uchun in, in ichida. Ill, ill kasal. Line, line, line chiziq, ya'ni oddiy chiziq. J, j. Bu ham shunday j holatda o'qiladi asosan. Judge, judge sudya. K, k kind mehribon, mehribon. Undan keyingi harfimiz l, l late kech qolmoq. M, m mind aql, mind aql. Undan keyingi harfimiz n, n news yangilik, yangilik. O, o, bu o deb o'qiladi. Yopiq bo'g'inliklarda, yopiq bo'g'inli undoshdan so'ng so'z oxirida unli harf kelmaydi. Bunda oddiy o holatda o'qiladi. Misol uchun hot, hot issiq. Hop, endi undoshdan keyin unli harf kelib qolsa love, sevgi, love, sevgi, shunday love chiqadi. Undan keyingi harfimiz p, p. Bu ham asosan pet holi, shu p holatda o'qiladi. Pet, uy hayvoni, pet uy hayvoni. Q, q. Misol uchun question, question savol. R, r. Bu ham asosan so'zni boshida kelganda r holatda o'qiladi, so'zni o'rtasida yoki oxirida kelishiga qarab r holatda talaffuz qilinadi. Misol uchun risk, risk tavakkal. S harfimiz, S harfimiz asosan S holatda o'qiladi. Misol uchun season, season fasl. T, T tell, tell aytmoq. U, u ham asosan gapni boshida kelsa u, o'rtasida kelsa u holatda o'qiladi. Misol uchun university, university, universitet, o'zingiz bilasiz. Keyingi harfimiz V, V vacation, vacation kanikul. W, w wine, wine shamol, wine shamol. Undan keyingi harfimiz x, x, x-ray, x-ray, x-ray rentgen. X harfimiz ko'p deyarli 90-95% holatlarda x holatda keladi. Y, y. Bu ham shunday y asosan shunday holatda keladi. Yesterday, yesterday kecha. Eng oxirgi harfimiz z, z zigzag egri bugri chiziqlar. Zigzag egri bugri chiziqlar. Va shuningdek shu narsani eslatib o'taman. Ingliz tilida harflar asosan bir xil o'qiladi, faqat unlilarda o'zgarish katta bo'ladi. Sababi unlilarda ochiq bo'g'in, yopiq bo'g'in degan holatlar bo'ladi. Ularni bundan keyingi darslarimizda alohida unlilar dars qilib tushuntirib beramiz, xudo xohlasa.
Ve eğer bu videonu görüp kanalı abone olmayan olsaydınız, kanalı abone oluşunu unutmayın. Videomuzu yapan olsa like basın unutmayın. Fikir ve tekliflerinizi yorumlarda kutu kalaman. Eğer siz bir şu mazut olsa kıyın olsaydınız ya bir mürekkep mazut olabiliyor olsa yorumlarda yazıp kaldırın ve keyingi derslerimizde şu siz kıyın mazuge mazutu toxtalıp ötüşe hareket kılamız. İtibarınız için rahmet. Hayır sağ olaylar.